Chiqdim, блядь. Bo'pti, tez gapiraman, tushunib, tez gapiraman, balki. Tez ular o'zbekcha. Men hozir yutkazamiz, biz ham ketaveramiz, ertaga qilib beramiz uni. Ya bunday desa biz ko'tga kirib qolamiz, bular go'shiga ko'tmasmiz-ku. Endi baribir bir payt ko'tga qilishimizga to'g'ri kelib qoladi. Ya endi ko'tga qilishimizga to'g'ri kelib qolsa ham biz ko'tga qilmaymiz-ku. Iloji bo'lmasa nima qilamiz? Iloji yo'q, shunaqa. Iloji yo'q bo'lsa biz olib o'tiramizda buni. Boshqa ilojimiz yo'q, o'yinda oxirgi o'yinda qahramon bo'lolmaydi. Ya o'yinda oxirgi odam qahramon bo'lolmasligini bilaman, lekin baribir yutqazib qo'yishimiz ham mumkin-da. Sen tomonga birorta odam kelib qoladimi, yutib qolamiz. Ya odam kelib qolishi mumkin, lekin Qora Marvarid yo Ferzavazov yoki Sulton akam yoki Merden akam yoki King 511 kelib qolmasa, kuchi yetmaydi Botirga hech qaysi. Botir keldi, qo'rqadi bular. Men qarang, tavakkal Xudoga qarang, oson. Oson. Tavakkal qilib ko'rish kerak, birorta odam kelib qolishi mumkin. Senga Ya lekin tavakkal bo'lmasa yaxshi, ertaga qilib beramiz, ertaga. Bugun dam olamiz, ertaga. Ertaga qilib beramiz, bugun qilib beramiz bo'lmaydi, biz bularga o'xshagan. Ya onang tushunyaptimi? Onang ko'ziga tushunyaptimi haromi? Ya Ko'tsan. ya xo'ram, tushunib o'tiribgan xo'ram. Erke. Erke. Mepen depe tüpü süpü nepen sıpın baba. Ya yepe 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 reke apa uzun pındı şabap. Kodeş kazı. Qara. Qara.